oson va mazali trifle retseptini qidirganmidingiz unda marhamat bir dona like va boshladik 6 qoshiq to'la un 5 qoshiq to'la shakar yarim choy qoshiq soda 1 choy qoshiq разрыхлитель yarim choy qoshiq vanilin hammasini aralashtirib chekiga surib qo'yamiz alohida idishda 2 dona tuxumni yaxshilab atalab tuxumli massa ustidan qo'shamiz 7 qoshiq o'simlik yog'ini ham solib qoshiq yoki lopata yordamida aralashtiramiz to'rt qoshiq sifatli kakaoga bir yuz o'ttiz millilitr qaynoq suvni qo'shib silliq massa bo'lguncha aralashtiramiz tayyor massani duxovka listini o'rtasiga solib 190 gradusda ichlari quruq chiqqunigacha taxminan taxminan 15-20 yigirma minut davomida pishirib olamiz yaxshilab sovutib o'zimizga qulay uslubda maydalab olamiz muzqaymoq kremi uchun muzdekkina foizi baland qaymoq va muzdekkina sgushonkani quyilguncha mikser qilamiz videoda ko'rib turganingizdek kerakli idishimizga avval biskit keyin meva keyin esa kremni solamiz xuddi shu ko'rinishda terib chiqamiz man banandan foydalandim xohishga ko'ra yong'oq karamel malinalardan ham foydalansanglar bo'ladi judayam mazali bo'ladi agar trayflni muzdekina holatda yemoqchi bo'lsangiz ustiga shokolad qilmasdan oldin морозilkaga yarim soatginaga qo'ysangiz yetadi tesli молочный shokoladini eritib ustidan quyamiz va xohishga ko'ra bezatamiz video yoqqan bo'lsa do'stlaringizga ham yuborib qo'ying yoqimli ishtaha